Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidagi Yangiobod qishlog'ida joylashgan fayzli xonadonlarning biridamiz. Yangiobod qishlog'idagi 23-umumta'lim maktabida 17 yil davomida boshlang'ich sinf o'quvchilariga dars bergan Odina opa bir necha yillar davomida sog'lig'ida muammo bo'ldi. Nut va biologik faol qo'shimchasini ichgandan keyin o'zgarishlar bo'lganligini aytdi. Ro'zayish umuman davidan oshmadi mana. Shular yaxshi bo'ldi. Men bir oyda bildim. Ta'sirini. Ta'sir. Endi xo'jayinimda o'ta menga o'tib ketmagan, shamollashim yo'qimda yo'qligi uchun menga darrov ta'sir qildi. Keyin rosa yaxshi yurdim. Uyqularim yaxshi emasdi menga. Keyin buni bo'ynimda ham grija boshlangan. Aha. Men ham bezovta qilmadim. Ikkala yelkam yengil bo'lib qoldi. Juda yengil bo'lib qoldi-da. Xuddi ikki tomondan ikkita qopdan yutkilganga o'xshaydi. Mana shu Xudoga shukr. Avvalo Xudodan, keyin bu Nutvadan. Nutvaga rahmat. Assalomu alaykum Odina opa. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida mana shunday fayzli xonadoningizga taklif qilganingiz uchun sizga katta rahmat aytamiz. Ochig'i juda ham xursand bo'ldim. Kayfiyatingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Bilishimcha 17 yil davomida umumta'lim maktabi boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun demak dars bergansiz. Nimalar xotirangizda unutilmas bo'lib qolgan? Endi o'qishni bitirib kelgandan keyin 17 yil ishlaganman. Birinchi bitirib kelganimda eng yosh bo'lib o'qituvchilarda safiga qo'shilganman. Eng yoshi o'zim bo'lganman. Aha. Keyin o'shanda menga yonimdan tirgak bo'lgan o'zim ustozlarim bo'lgan. Haligi ustozlarim hamma narsani hayotda qanday hayot kechirishim, qanday dars o'tishim, shular haqida menga tushuncha bergan, shular yo'ldan borib ketganman, yaxshi natijalarga erishganman. Agar maktabimizga qandaydir tekshirish keladimi, viloyatdanmi, tumandanmi kelsa, avvalo endi yaxshi ishlagandirmanki, meni sinfimga olib kelishardi. Boshlanishda ishlaganman-da. O'sha bilan g'ururlanib, o'zim xursand bo'lib yurganman. Keyin shunday kunlarda belim operatsiyaga muhtoj bo'lib qolgan, chunki yura olmay qolganman. Birdaniga sovuqdanmi endi bilmadim. Keyin operatsiya qildirdim, shu bilan keyin ikkinchi guruh nogiron bo'lib qolganman. Shundan keyin yig'lab maktabga bora olmasdan shu bilan ishlolmay qoldim. Uyda bolalar bilan tarbiyasi bilan yurdim. 3 ta o'g'lim bor edi, xo'jayinim ham ishlab yurganlar. Bu haqida hali yana gaplashamiz. Bugun demak o'quvchilaringiz orasida faxrlanadiganingiz, yaxshi natijalarga erishganlar bormi? Ha, o'quvchilarim orasida bor. Xo'sh, qayerlarda ishlashadi? Viloyat tumanlarida ishlashadi. O'qituvchi bo'lib ishlaydi. Ko'proq bizning qishloqda chunki ko'pchilik mana shu nimaga ko'proq o'qituvchi bo'lib o'qishga borishadi. Chunki kim biladi, shu o'qituvchilikka qiziqadimi, ko'proq o'qituvchi bo'lishadi. O'qituvchilar safida mening ustoz shogirdlarim ham bor, ishlab yurishibdi hozir. Ularni ko'rib xursand bo'laman. O'quvchilarim ko'rsa ham yugurib kelishadi, bayramlarda yugurib kelishadi, tabriklab ketishadi. O'shanga rosa xursand bo'laman. Ozgina ishlagan bo'lsam ham, baribir o'zimda o'rnimda topganimga xursandman. Ikkinchi guruh nogironligi bu kichik kasallik emas. Ancha-muncha demak og'riqlarni boshingizdan o'tkazganingiz rost. Nimalar bo'lgan va nimadan keyin mana shunday bo'ldi? Endi uni sababini yoshligimizda paxtalarga chiqqanmiz. O'shalarni og'ir ko'targanimdanmi, endi paxta terganmiz, o'shanda boshimizga ko'tarib chiqqanmiz, o'qishga ham ko'p chiqqanmiz. O'shaning sababi deb o'ylayman men. Ko'proq og'ir ko'tarib qo'yganim sababli. Chunki paxtani boshimizga ko'targanmiz. Keyin og'rib davolanib yurganman, shu bilan keyin bir tomonim ishlamasdan oyog'im to'shakka g'am qolganman. Keyin borsak, operatsiya bo'lmasa bo'lmaydi. Qildirmasangiz bo'lmaydi. Operatsiyadan keyin 7 oy qimirlamasdan yotganman. Keyin ishlayman deb harakat qildim, hech bo'lmadi. Keyin iloji yo'q. Ikkinchi guruh nogironlik qilib, meni chiqarib yuborishdi. Ishlay olmay qoldim. Chunki boshlang'ich sinfda ishlaganingizdan keyin o'tirib bo'lmaydi. Ularga har bitta masalan bitta sinfda 30 ta o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, engashib unga yozishni o'rganishingiz kerak. O'qishni o'rgan, har bitta bola bilan alohida shug'ullanish kerak. Shuning uchun men ishlay olmay qoldim. Operatsiya bo'ldi, undan keyin natijalar bo'ldimi qandaydir yaxshi? Endi natija bo'ldi. Chunki onam yonimda bo'lgan, xo'jayinim qarashib turishgan, unaqa og'ir ish qila olmayman hozir hamda. Og'ir ish qilmasdan o'zim avaylab faqat yurib turardim, o'tirib ko'p o'tira olmasdim. Hozir ham ko'p o'tira olmayman. Ko'proq yurardim, faqat yotardim. Shunday qilib ishlolmay qoldim-da. Nut va biologik faol qo'shimchasini iste'mol qildingiz. Undan keyin nima o'zgardi?
keyin men o'zim xo'jayinim ishdalar birinchi. Xo'jayinim ancha masallar yo'q bo'ldi. Tizzalari og'ridi, doktorga borib davolandik. Yana ozginadan keyin yana og'rib qoldilar. Bel ancha sovuq bo'ldi. Shundan keyin ishtahalari ham yo'q, bir yerga yotib qoldilar xo'jayinim. Yarasa tushkunlikka tushdik. Keyin bitta singlim bor shaharda, o'zimdan kichik singlim. Kelib shu nutvani iltimos qildik. Shuni ichinglar. Opa, siz ham bu pochchadan ichsalar dedi. Keyin biz undaligiga dori ichyapti xo'jayinim, keyin yo'q deb hafsala qilmadik. Keyin xo'jayinim bir kun telefonni ochib, endi yotardi bir joyda. Ko'rib, mana odinam uni qarab, ular rosa tuzalibdi-ya dedi. U seni bitta korobkani olib kelib tashlab ketdi ham ichmadi. Yo'q, olib ketaversan o'zing, yo'q. Qimmat ekan deb birinchi keyin ilojimiz yo'q, haligi dorini keyin ichib boshladik. U internetda ko'rganingiz nima edi? Nutva. Ha, tuzalganlarmi? Tuzalganlarni ko'rdik. Siz yurgan, Alijon G'aybullayev yurgan. Aha. Haligilarni ko'rib, har kuni endi boshqa ish yo'q, shuni ko'rib, keyin oxiri ixlos qildik. Avvalo Xudodan. Ixlos qilib, keyin xo'jayinlar ichish boshladi. 20-fevraldan ichish boshladilar. Keyin 3 kunda tuzalganlar bor ekan, 10 kundan, 17 kundan, 20 kundan xo'jayinim 1 oy o'tdik. 33 kun, 47 kun, 60, 59 kun, 60 kun bo'lganda keyin yaxshi bo'lib qoldilar. 2 oyda ta'sir qildimi? 2 oyda ta'sir qildi. Chunki xo'jayinim shamollab juda o'tib ketgan ekan. Sizda qanaqa bo'ldi? Meni mana shu operatsiya bo'lgandan keyin mana shu joyidim ozgina og'ir ish qilib qo'ysam, yo ozgina ko'tarib qo'ysam og'rib qolardi. Keyin daminam tez oshadigan bo'lib qoldi. Daminam oshgandan keyin daminani ham ichki organizm hamma narsaga dori ekan bu. Ichsang yaxshi bo'lar ekan deb xo'jayinim keyin menga ham tavsiya qildilar. Keyin men ham ichishni boshladim. Ro'zoyichi umuman daminam oshmadi mana. Shu yaxshi bo'lib yurdim. Men 1 oydayoq bildim nimasini. Ta'sirini. Endi xo'jayinimda qo'ja o'ta menga o'tib ketmagan, shamollashni bo'g'imda yo'qligi uchunmi menga darrov ta'sir qildi. Keyin rosa yaxshi yurdim. Uyqularim yaxshi emasdi meniki birinchidan. Keyin buni bo'ynimda ham grija boshlangan edi. Aha. Bu ham bezovta qilmadim, ikkala yelkam yengil bo'lib qoldi. Xushda yengil bo'lib qoldim-da. Xuddi ikki tomonimda ikkita qopdan yuk turganga o'xshardi. Mana shu ikki tomonimda. Keyin uyqularim ham yaxshi emasdi. Chunki mayda grija boshlanib, qon doktorga borsam, qon miyaga yaxshi bormayapti. Shu ichgandagi uyqularim ham yaxshi bo'lib qoldi. Yengil his qildim o'zimda. Xushda yengil bo'lib yurdim. Alijon G'aybullayev bilan suhbatlashdinglarmi? Xo'jayinim telefonda suhbatlashib turadi. Qanday tavsiyalar berdi u? Xo'jayinimga birinchi shunaqa menga ta'sir qilmayapsiz dedik, shunday sabr qiling dedi. Keyin o'zimiz ham aytib telefonda ko'rdik. 60 kun, 59 kun, 58 kunda, 47 kunda bo'lganlar ko'rdik-da. Keyin o'shalarga xo'jayinimga aytdim, xo'jayin endi sabr qiling deb kunni sanadik-da. Har kun bugun 39 kun, 40 kun bo'lyapti mana. Librasa diqqat bo'lib qo'y. Keyin birdaniga yaxshi bo'lib qoldi. Bugun o'zingizchi uy yumushlarida faolmisiz? Yana bezovta qilmayaptimi? Yaxshi bo'lib qoldim. Oldimizda mashq qurilyapti, mashaga har kun ustalar bor, xizmat qilyapmiz, kelinlar bilan ovqatlarni qilamiz, choylar ertalab iftorlik qilib berdik. Mana 30 kun roza tutishdi, ular yotib qoladi bu yerda shahardan kelib. Xudoga shukr, yengil ikkita kelinim bor mana. Ular bilan birgalikda ularga saharlik, iftorlik qilib, mazza qilib xizmat qildik. Xudoga shukr. Avvalo Xudodan, keyin bu Nutvadan. Nutvaga rahmat. Alijon G'aybulleyevga ham, sizlarga ham rahmat. Siz to'xtamay reklamalar qilib turdingiz, telefonda bularni ko'rib. Rosa xursand bo'ldim. Rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Shu reklamamni ko'rganlar aytadiki, kelarmikan deb rosa ishonmadim hozir ham, ishonmadim. Voy, umuman televizorda chiqishib aytaman. Voy, mana shu biz namanganlik, biz nevaralarga aytaman. Ko'ryapsam, yaxshi o'qitay, buni bolani qarab biz tomonlikda yangi namanganlik deb turaman. Har doim aytaman. Buni bola, bu bola qaydan? Bu bola ham shu yerdan. Hozir bilasizmi, shu suhbatimizdan ko'rayotganlar nima deydi? Bu opaga bir ikisini berishgan deydi, Nutvani maqtash uchun deydi. Aslida umuman ichmagan, sotib olingan deydi. Nechtasiga aytdim, nechtasiga reklama qildik. Nechtasiga reklama qildik. Bizga ishonmayotganligi nima deysiz? Ishoninglar, ichinglar, yaxshi bo'lasizlar. Ko'pchilik bizga ham kelib so'radi. Chunki Kubayda endi qishloqda ko'proq bir-birimiz bilan gaplashamiz, ko'ramiz, ko'cha-ko'yashlar ichyapsiz ekan xo'jayiningiz bilan. Qanaqa foyda bo'lyapti deydi. Keyin kirib xo'jayinimni ko'ringlar. Ko'pchilik ko'rib ketgan oldin. Xo'jayinim yotibdi-da mana shu xonada. Birlamasdan yotib qolgan xo'jayinim, yurolmasdan. Uni ichgandan keyin Xudoga shukr, mana avvalo Xudo
Nutva sababchi mana yaxshi bo'lib yuribmiz, Xudoga shukr. Nutva biologik faol qo'shimcha siz salomatligingizda demak yaxshi ijobiy o'zgarishlar qolaversa, turmush o'rtog'ingizni sog'lig'ini tiklashda yordamchi bo'lgani albatta bizni quvontiradi. Xo'sh, endigi rejalar qanaqa? Hamma bolalaringizni, qizlaringizni uzatib to'y-po'ylarni qilib bo'lganmisiz? Ikkita kelin olgan, yana bitta kichkina o'g'lim qolgan. Aha. Xudo xolasa. Uni to'yi qachon? Endi bitiryapti o'qishni. Endi Xudo xolasa Aha. to'ylar qilamiz. Nima ish qilasiz o'zi uyda yoki kelinlardan ish qolmaydimi sizga? Menga ish qolmaydi kelinlardan. Bitta kelinim o'qiydi, bitiradi. Kattasi sestra. Endi 17 yil ishlagan ayol uyda nafaqaga chiqib yotolmaydi, bu aniq. Baribir qanaqadir chaqqon bo'lsangiz kerak. Nevaralarim bor, ikkita nevaram bor. Ularga qarayman. Maktabga jo'nataman, dars qilamiz. Shunaqa bekor turish yo'q. Bog'dagi gullarni kim ekkan? Yaxshi kelin ikkala qizim ekkan. Sizchi? Men ham. Siz nima ish qilasiz uyda? Uyda men ham shularga qarashib yuraman, gullarga, nevaralarimga. Oziq-ovqatga qarasam, qashirida aytyapman, nechta odam bor bu yerda, ko'pchilik. Birgalikda qilamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xohlasa, har doim shunaqa salomatligingiz joyida bo'lishini, o'zingizni erkin his qilishingizni tilab qolamiz va Fayzli xonadoningizga taklif qilganingiz uchun juda ham xursand bo'ldik. Omon bo'ling har doim. Sizlarga ham rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Shunday insonlarni, O'zbekistondagi insonlarni kasallarga g'amxo'rlik qilib, kuyib pishib shu dorilarni reklama qilib, sog'lik uchun kuyib pishib yuribsizlar. Rahmat sizlarga. Asosiysi demasdan, issiq demas, isib ketdi mana kunlarim. Xudoga shukr, rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Asosiysi bu Nutva biologik faol qo'shimchasi natija ko'rsatayotgani. Agarda shunchaki bu demak savdo uchun bo'lganda, mana shunday siz bilan suhbatlashmagan bo'lardik va demak men nazarimda siz kabi hamyurtlarimizni yolg'on gapirishdan nafi yo'q. Qo'ni-qo'shnilar bor, qishloqdagilar sizni juda yaxshi bilishadi. Uydagilar ham demak salomatligingizda muammo bo'lganini va bugun ancha yaxshilanganini tasdiqlashsa kerak. Eng asosiysi har doim omon bo'ling. Katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin.